Assalomu alaykum obunachilar. Bizani uzoq yaqindan kuzatib borayotgan obunachilar. Mana bugun Asilbek akamizni xo'ralariga toza elitni Hisor variantlari zo'rlardan, o'ta go'zallardan ketdi. Akajon, bular nechi bosh, aka? 40 bosh, Husanjon. 40 bosh, Husanjon, xudo xohlasa zo'rini olib keldik. Obunachilar shoshilib qoldi, hozir legenda liniyani soni toza uryapti. Zo'rini boqaman degan obunachilar shoshilib qoldi, Husanjon. Bu ne? Qo'yni ko'rsatingda, haqiqiy toza narsa. Ha, ko'rdim akajon, juda go'zal, bari bir-bir zo'r ekan. Bir xo'rami olim aka bular? O'zbekiston bu aka. Bu zo'rini olaman degan obunachilar shoshilib qolsin aka. Ha, bo'g'oziga ular qanday aka? Bo'g'oziga naq bo'g'oz, 100%. Mana oldi tug'ishdan ham boshlabdi akajon. Qo'zsa mingdan katta qo'ygan. Xudo xohlasa bir oy, 1,5 oyga qolmay tug'ib bo'ladi bular. Buni ichida bir dona qo'chqori ham bormi deyman Bitta aka? qo'chqori ham bor. Sen 39 ta urg'ochi, bir qo'chqori bor. Yaxshilab ko'rsating, ko'rsin obunachilar. Menga qarang. Mana shu qo'chqor ekanda aka. Mana shu kashdan qo'chqor. Kashdan, chista. Chista, uni qarang, oldi ham to'lab ketgan, ko'ti ham to'lab ketgan. Chista hisori bor. Nech yosh oyligi qanday aka bular? Bo'g'ozliklari qanday? Bo'g'ozligini aytyapman-ku, xudo xohlasa shu 1,5 oy, 2 oy ichida tug'ib bo'ladi. Yoshi shu tusoqqa tushib buzadi endi, Husan. Xullas. Bu lekin chori qo'yda bo'lyapti akajon bular. Chori qo'yga eshak chori qo'y deb o'ylashmasin buni. Chori eshak chori qo'yga dam beradi, Husan. Bo'ldi, qo'ylar juda go'zal ekan aka. Bir narxini ham ayting, qani nech pul qo'yamiz obunachilarimiz uchun aka? Instagram, YouTube kanaliga ko'ryapmiz, bozordan 200 ming arzon qilib beramiz, Husan. Hop, bir chiroyli bo'lsin, qo'yingizki chiroyli ekan aka, narxi ham bir chiroyli bo'lsin qani. Menga qarang, 6, 6,5, 5,5 yo'q, Husan. 5 million 200 ming so'mdan 12 ta viloyatga dastlabki bor. Ya akajon, 5 million 200 sal balandlik qilyapti lekin aka. 51 dan yana xayr sunnatni 100 mingdan o'taman. Bo'ladimi, Husan? Yana ozroq o'tib bering obunachilarimiz uchun aka. Yana o'tay, Husanjon. Shu 49 dan qo'yaylik aka. Ya, kam bo'ladi-da, Husan. Ha, bering, olgan odam ham bir mol qilib baraka topsin bulardan. Ya. 51 dan 12 ta viloyatga dastlabki meni bo'ynim yo'q, Husan. Bo'ldi aka, bunday qilamiz. O'rtaliq 5 million so'mdan 12 ta viloyatga dastlabki qilib berasiz akajon, bo'ladimi? Bo'lsa, qalqqa bo'lsin. Bor baraka. 5 milliondan bo'lsa 5 milliondan Husan aka. Sizniki Bor narximiz baraka. Bor baraka.